ochiq dars ko'rsatuvining navbatdagi soni Gulchehra Ibrohimbekova ishtirokida bo'lib o'tadi. Ijodkor oliygohni tamomlagach o'z faoliyatini hozirgi O'zbek milliy akademik drama teatrida boshlagan. Aktrisa tomoshabinlarga ushbu teatr spektakllaridagi rollari bilan tanilgan. Ayniqsa uni Parvona spektaklidagi nazokat obraz aktrisa sifatida tanilishida va ko'plab muxlislar orttirishiga sabab bo'lgan. Kinoda esa Begona bahor nomli filmdagi qaynona roli bilan ko'pchilikning yodida qolgan. Va alaykum assalom. O'tiringlar, marhamat. Aytishadiki, aktyorlik zo'r, pul ko'p, boshqa o'ylashlari mumkin. Yo'q, yo'q. Unaqa emas. Aktyorlikni mashaqqati ko'p. Aktyorlikni nonini yeyish juda ham qiyin, juda qiyin. Temir tish kerak deyshadi. Endi bu odatiy gap, chunki mana masalan 1 yilda 4 yil o'qiydi aktyorlikda. 3ta kurs chiqardi, 4ta kurs chiqardi. Hozircha saralab chiqarishyapti. 4ta kursda 30tadan o'qsa 120 ta bola chiqadi, to'g'rimi? Xo'p, mayli, 120 ta bola 5tasini deylik, 4 yil davomida mayli 10 tasini deylik. Ketgan bo'ladi, qaytgan bo'ladi, turmush qurib qaytgan bo'ladi, adashib kirgan bo'ladi. Lekin qolgan shunchasi qani? Qayoqqa ketdi qolgan shunchasi? Ana shu mashaqqatga chidolmasdan elakdan elanganday tushib qolaverishadi. O'ylashlarga, "Ha, men bitta qo'shiq aytdimmi, ikkita qo'shiq aytdimmi, yulduz bo'ldim, ketdim." Men o'zimni ustozlarimdan, mana shu Shukr akalar, Sorapalar, Zamirapalar, Zaynapalardan mana qancha bilasizlar, mana kinolarda ko'ryapsizlar, to'g'rimi? Eshityapsizlar. Men kelgan paytimda teatrda bir agar adashmasam 40 tacha yoshi ulug' insonlar bo'lgan ekan. 40 tacha. Voy, bu deganman. Endi biz 20 yoshlar, 21 yoshlar kelganmizda 40-45 yosh biz uchun juda yoshi ulug' katta bo'lganda, lekin men shularni birortasini manmanligini ko'rganim yo'q. Kiborligini ko'rganim yo'q. Birovga yomonlik qilganligini ko'rganim yo'q. Fisq fasodini ko'rganim yo'q, eshitganim yo'q, bilmayman. Bilmayman. Mana shu Tolib akalar ham, mana shu Nab akalar ham hech qaysan ko'rganim, bolam botam qilishardi hammasi shular bizanida. Hech bir yomonlikni ko'rganimiz yo'q. San'atga kirishni ko'pchilik xohlaydi. Chunki har bir insonda talant bor. San'atni bizni xalqimiz juda ham yaxshi ko'radi. Xo' raqs bo'lsin u, xo' qo'shiq bo'lsin u, xo' drama bo'lsin u, mana biz ham ota-onalarimiz bolaligimizdan o'sha ko'riklarga qo'yishgan, maktablarda qatnashib, o'zimiz yozib ssenariylarni o'zimiz o'ynab, bora-bora bu sani tanangda singaveradi-da. Agarda shu uchun men turolmayman san'atsiz degan inson san'atkor bo'lsa, bu uni yutug'i bo'ladi. Agardaki, men yo'q bir ikki marta televizorga chiqib, ikkita klipga chiqib, bo'ldi endi men zo'rman deb mamlaqanga qilib yursa, bu narvonga darov chiqdim, narvondan darov ag'anib tushadi. San'atni sevish kerak, o'zingni emas, san'atni sevishing kerak. Agar sen o'zingni sevsang, o'zingni undan ko'ra ustunroq qo'ysang, bora-bora baribir sen chiriysan. Sen baribir yo'q bo'lib ketasan. Chunki u sandan ustun chiqadi baribirga. Keyin ustozlarni o'zi ham yo'l qo'ymaydi. Uspirlar madadkor bo'lsin, ustozlar qo'llab-quvvatlang deb har sizlarni oldilaringizga chiqquncha, har sahnaga chiqquncha o'shalardan rozi-rizolik so'rab turib sahnaga chiqamiz. Har kuni imtihon bizda, har kuni imtihon. Ha, bitta o'ynadi-yu spektakl chiqdi, 6 oy ishlaymiz, 4 oy ishlaymiz spektaklni. Topshiramiz, komissiya qabul qiladi. Birinchi kun qaltirash mumkin, ikkinchi kun qaltirash mumkin, lekin hamisha qaltiraymiz chiqqungacha. Hamisha, chunki mana bu yerda o'tirgan 500 ta 600 ta odam har bittasini qulog'i bor, ko'zi bor, aqli bor, to'g'rimi? Juda ham dono bizani tomoshabinlarimiz hozir, juda dono. Boshingdan oyog'ingacha senga e'tibor beradi. To'g'ri yashayapsanmi, noto'g'ri yashayapsanmi? To'g'ri o'ynayapsanmi? To'g'ri kiyiming to'g'ri kelganmi? Muzikang to'g'ri kelganmi? Sahnang to'g'ri kelganmi? Voy dekoratsiyasi bo'lmabdi, voy kiyimi bo'lmabdi. Zukko tomoshabinimiz o'shalarga qarab turib biz ham ton bichishimiz kerak. Ton bichish mana shunaqangi bo'ladi. Demak, buki o'zingni
san atayını ustun koyuşun kerek uzindan, onu ulolaşın kerek. Sen onu eğer ulolasan, az yine hürmet kımasın, barbır, albette bir ay mı, bir yıl mı, iki yıl kiyin, ustazlar, pırlar şunu da akına utkızıp, cöyge koyup koyadı. Uzingen bilmiysen, deme geligini bilmiysen. Hürmetini cöyge koyuş kerek. Avvalı, sınırda okutucu talebe böyle, doğru mu? Okutucu bile talebe. Biz anı sahamızda da, ustaz şagird böyledir. Ustaz şagird. Demek bu fakat bizim sahamızda bo'ladi. O'sha shogirding umrini oxirigacha ustozing o'sha shogirdga qaraydi, umrini oxirigacha shogird ustozdan to'g'ri qilyapmanmi, noto'g'ri qilyapmanmi? Mana haligacha men ustozim Ikrom Boltayev, Rixs Ibragimov bo'lganlar, hanuzgacha rixsga to'g'ri qilyapmanmi, noto'g'ri qilyapmanmi yoki amitida xonim noto'g'ri qilib qo'yibsiz deydilar. Yoki bunisi bo'lmadi deydilar, yoki bu rol senga to'g'ri kelmayapti, yo bu to'g'ri qilibsan. Hamisha yoddaki yo yaxshi gapni ustozlarimizdan eshitamiz. O'zim 15 yil madaniyat kollejida dars berdim. Ozgina pedagoglikdan, men pedagogman deb hech qachon da'vo qilmayman, lekin o'sha 4 ta kurs chiqardim adamiz bilan, ular rejissuradan, men aktyorlik mahoratidan dars berdik. O'qituvchilik juda yaxshi kasb. Mana endi bizaga keladigan bolalar 9-chi sinfni bitirib keladi. San'at nimaligini ham bilmaydi, adashib kelgani ham bor, yarmi adashib kelgan bo'ladi. Yo'nki abu osoni mayli, shu madaniyat kollejiga kiraylik, shu yerdan o'qib ketamiz, keyin pul topadigan bo'lamiz, artist bo'lib ketamiz, televizorga chiqamiz, kinoga chiqamiz, pulimiz ko'p bo'ladi. Mana shu fikr bilan keladi yarmi. Yarim bola, 30 ta bola agar kirsa, yarmi shu fikr bilan keladi. Ana shu bolalarni sindirish ustozlarning vazifasi. Ularni fikrini o'zgartirish ustozlarning vazifasi bo'ladi. Juda qiyin bo'ladi. Hatto yarim yil, sentyabr, oktyabr, noyabr, dekabr, yanvarda imtihon bo'ladi. Bir yilda 2 marta spektaklda, xuddi spektakl topshirganday topshiramiz. OBT, ya'ni rejissura edi guruhimiz bizani. 2 marta o'zim imtihon topshiraman. Xayol faqat shunda bo'ladi. Chunki har bitta bolani tug'ishimiz kerak. Bundan buni. Voy ustoz, nima? 4 oy faqat taburetka ko'taramizmi dedi. Taburetkani 4 oy ko'tarish. Nima bu 4 oy? Ashu 4 oyga chidaydi bitta taburetkani 30 ta bola bir xil ko'taradi, bir xil engashadi, bir xil turadi, bir xil nafas oladi. Bir xilda qilish uchun, bir-birini sezish uchun yoki aytish mumkin. Nima uchun kerak menga bu narsa deyish mumkin-da? Bu ertaga sahnada, katta sahnada kerak. Chunki o'zini partnyorini sezish uchun. Partnyorga masalan, "Ey" deb chaqirsa partnyor, "Nima?" demaydi hech qachon. "Nima?" deydi. To'g'rimi? O'sha bir-birini sezish uchun mana shu taburetkani mana shunday qilib bitta ko'taradi, mundoq qilib o'tiradi, mundoq qilib turadi, mundoq qilib egiladi. O'ziga yarasha har xil maqomlar qiladi. Yarim yillik imtihon faqat ana shu taburetka bilan bo'ladi. Hayvonlarni bir og'iz gap yo'q, so'z yo'q, hayvonlarni ko'rsatamiz. Hayvonlar odamni ijro etgandan oldin hayvonlarni ijro etish kerak inson. Ana undan keyin odamlarga o'tamiz ikkinchi chorakda. O'shaning uchun ham juda ko'p narsalarni boshimizdan o'tkazib, yana bitta narsa menga shaxsan o'zimga san'atkor sifatida o'sha kollejni menga yordami tekkani, masalan, bir spektakl olinadi, o'zimni rolimni olamanda ishlayveraman uyda. Rejissor mamla ishlaydi, o'zim ishlayman. Zastolni chitka deyiladi, biz mana shu o'tiramiz, partnyorimiz bilan o'qiymiz. Lekin u yerda ishlaganimdan keyin men hammaga e'tibor beradigan bo'ldim. Hammaga, chunki hali ishlagim kelib ketaveradi. Unaqa emas, mamlaqa qilgin. Unaqa emas, mamlaqa qilgin deb har bir pedagogda o'shalarga o'g'itimni beradigan o'rganib qoldim. To'g'ri, men pedagog emasman, lekin men aktyorlik mahoratini ulardan talab qilib, mayda-mayda ishlashni o'rgandim o'sha yerda yurganimda. Rejissor umumiy ishlaydi-da, umumiy pyesa spektaklni oladi-da, ko'radi-da, o'shandayligicha qo'yadi. Rassom bilan birgalikda-da. Aktyorlik mahoratini maydalab, hijjalab ishlash bu aktyorni o'ziga bog'liq. Nima uchun aytishadiki, nima uchun hozirgilarni spektakllarni, kinolarni ko'rsak, ikkinchi marta ko'rgimiz kelmaydi deyishadi. Chunki
uni tagida hayot kamda, hayot kam. Men bunda 6 oylab, 4 oylab o'tirib, har bitta so'zni ijro etganda, har bitta so'zni tagida nima qo'yishni o'rganganda, qo'yib o'qiyorasan, qo'yib o'qiyorasan, bu saniki bo'ladi keyin. O'sha podtekst deymiz biz. So'zni tagida masalan, men bugun ketmoqchiman. A, mana shu so'z. Men bugun ketmoqchiman. Har xil aytish mumkin. Men bugun ketmoqchiman. Nechta narsa tagiga qo'yaman buni? Shu bitta gapimni tagida so'zlarni qo'yaman-da, o'shunaqa qilib o'qiyman. O'shunaqa qilib o'qigan sari bu mani so'zim bo'lib qoladi. Keyin xohlasam, xohlamasam ham men o'sha podtekstini aytaman. Ana shunaqa qilib kijjalab ishlasa, institutda ham hozir shunaqa qilib ishlansa, yaxshi-yaxshi kadrlar chiqadi, yaxshi-yaxshi insonlar chiqadi keyin. Guruch kurmaksiz bo'lmaydi, to'g'rimi? Yoshlarimiz o'zini ko'proq pul topishga harakat qilishyapti. Shularga nisbatan bir chiroyli spektakl qo'yganmiz, adashib, adashib ketib, oxiri hech narsa bo'lmay qaytib kelgan insonlar ham bo'lgan. Shu bir quyoshni sen uyg'otasan degan bir chiroyli spektaklimiz bor, qaysinki. Bir momo, bir kelini, bir navarasi, uni bitta o'g'li bor. O'g'li o'sha pul topaman deb ketgan. 5 yil dara vaqtida o'g'il yo'q, kelmaydi. Bir tinam pul jo'natmaydi. Shu kelini vaholanki oliygohni bitirgan bo'ladi u bola. Kelin bilan birgalikda bitirgan bo'ladi-da. Kelin kampir bilan uyda qolib, o'g'il u yerda adashib yurgan bo'ladi. Sarson sargardon bo'lib, mana shunaqa qilib yurgan paytida bu kampir shu navarasi shu kelini bilan shu yerda yashaydi. Bu ham bo'lsa tarbiyaviy ahamiyati bor. Agar hozir mana monolog shu kampirni monologini o'qib beraman sizlarga. Keldingmi bolam? Keldingmi? Qodir qan. Kimadim? Ha. O'zimam sezdim. Endi nima qilamiz? Ena qizim. Oh! Bu bola seni xor qildi. Xor qildi. Bu ham yetmaganday, men ham oyoq qo'linga kisham bo'lib o'tiribman. Ayni o'ynab kulib yuradigan paytingda qora boshinga oq oraladi. Ena qizim. O nomard bola, nomard bola, nimalar qilib qo'yding jon bolam? Shunday xotinni bilmading, shunday oilani bilmading, nodon bolam, nodon bolam. Men achinmay, kim achinsin jon bolam? Shabnam, bolagina. Men sendan mingdan ming roziman. Endi sen shaharga ota-onangni oldiga bor bolam. Bizdan ko'rmagan mehrni o'shalardan top. Dildoramni ham bo'yi cho'zilib qoldi. Endi sen shaharga ket bolam. Bolamdan aziz bolamsan. Bolamdan ko'rmagan mehrni sendan ko'rdim. Men sizlarga tushov bo'ldim. Qafas bo'ldim. Yolg'iz o'g'limni Xudo bexabar, Xudo bexabar nodon qilib o'stirgan nodon onaman. Bilaman. Bilaman. Meni bolam endi qaytmaydi. Meni bolam yo'ldan adashdi. Shu niyatda seni tuqqanmidim? Shu niyatda seni katta qilganmidim? Oh, boshimni ham, dilimni g'amga to'ldirib ketgan nodon bolam, nodon bolam. Nimalar qilib qo'yding, jon bolam? Shabnam, bolaginam, sendan mingdan ming roziman. Sen endi meni qo'y. Bu yerda men o'z kunimni o'zim ko'rarman. Sen endi dildoramga ham onasan, ham otasan. Xudo senlarni tashlab qo'ymaydi. Oltin boshing toshdan bo'lsin.
tuproq olsang oltin bo'lsin. Amin. Amin. Allohu akbar. Shabnam, bolaginam, Qodirjon bolam, bolam, bu dunyoda men o'z jazoimni oldim, bolam, oldim. Bu kampir shunchalik o'g'lini kutgan ediki, kelinini jo'natsa, yana kelin bormayman deydi. O'g'li kelin o'zi qaytib kelib, tadbirkor bo'ladi kelin. Juda chiroyli, juda chiroyli spektakl, juda yaxshi spektakl. Oxirida o'g'li ham keladi. Navarasi o'sha yerlarda olimpiadalardan yutib, sportsmen bo'ladi, qiz birinchi o'rinlarni oladi. Kampirni duosi bilan shu kelin shu yerda qolib ketmayman, mana shu yerda qolaman degan bo'ladi. Onalarimiz bor, otalarimiz bor, bizlar qilgan mehnatlarini e'zozlashimiz kerak, o'shalarni borliklaridan shukur qilib yashashlaringiz kerak. Mayli boshdan toj taxting ko'chsin, vujudingni titroqlar quchsin, sen mag'lub bo'l, g'animlar yutsin, faqat onang yoningda bo'lsin. Tashlab ketsin do'stlaring bari, mayli qolgin tanho sarsari, xastami yo noshudmi qari, faqat onang yoningda bo'lsin. Og'alaring tog'din qalqon, opalaring munis mehribon, jigarlaring bir jonu jahon, faqat onang yoningda bo'lsin. Noning butdir, usting ham butun, lek shukuhsiz o'tayotgan kun, har tun bitta joningda tugun, faqat onang yoningda bo'lsin. Mehr daryo didalari shod, har lahzada u senga dilshod, lek dunyo kezib topmaysan dilshod, faqat onang yoningda bo'lsin. Bir lahzada umr o'tar, nur sunar, halqu mingda shirin jon tunar, ona desang tillaring qonar, faqat onang yoningda bo'lsin. Iloyo, hamisha onalaringiz yonlaringizda bo'lsin. Har bir o'tgan kunlaringiz g'animat, ona bilan bo'lgan har bir kun g'animat, ota bilan bo'lgan har bir kun g'animat. Yoshlik qilishimiz mumkin, xabar olmasligimiz mumkin, qo'ng'iroq qilmasligimiz mumkin, e'zozlamasligimiz mumkin, lekin chiqayotgan qo'shiqlar, qo'yilayotgan spektakllar, qo'yilayotgan kinolar har bittasi tarbiyaviy ahamiyatga ega. Agar o'shalarga e'tibor berilsa, mana otalar so'zi qanchadan qancha beryapti, dengizdan tomchilar, bular hammasi tarbiyaviy ahamiyatga ega. O'shalardan kerakligini olinglar, mayli hammasini olinglar demayman, kerakligini olinglar, kerakligini olib o'sha o'zlaringizni orqalaringizda bagaj degan narsa bor, o'sha tashlab qo'yinglar, hayotda o'sha narsani keyin ishlatasizlar. Sizning ijodga kirib kelishingiz qanday kechgan? Siz o'zingiz xohlaganmisiz bu narsani, yoki o'sha oilaviy muhit bo'lganmi bunda, yoki o'zingiz uni o'sha biz aytib o'tganda universitetga kirishimiz juda ham qiziq voqea bo'lgan dedingiz. Endi bizda ham shunaqa bo'lgan. Sizni endi sharoitingizda shunaqa qiyinchiliklar bo'lgan, oson bo'lmagan sizlarda, o'shalar haqida bizga bir taassurot bersangiz. Avvalambor rahmat javob uchun. San'atkor bo'lish uchun ozgina bo'lsa ham urug' iste'dod bo'lish kerakda. O'sha iste'dodni ota-onalarimiz ozgina yordamlashib, mana hozir qancha ko'riklar bor, to'g'rimi? Nimadan xohlasa, yangi ovoz bor, boshqa bor. Juda sharoit hozir ko'pda, o'zini iste'dodini nima targ'ibot qilish uchun, ko'rsatish uchun hozir sizlarga sharoit juda ham ko'p. Bizani davrimizda endi 69-yillarda, 67-yillarda bu juda qiyin bo'lgan. O, san'atkor bo'libdi, tamom. Anoni qizi palon bo'libdi, pismaron bo'libdi. Yana
Men Tojikistonda katta bo'lganman Dushanbada. U yerda yo'q edi bu institut. Men Toshkentga kelib kirishim kerak. O, palonchining qizi Toshkentga ketibdi. Toshkentda o'qibdi. Vaholanki men xolamning qo'lida Ikroma Boltayevaning qo'llarida bo'lganman, uylarida bo'lganman. Lekin shunga ham qaramay turib baribir kelganman. Chunki zo'r chiqqan. Mendan o'zimdan ko'ra bu narsa meni iste'dodim kuchliroq chiqqan. Chunki men bolaligimdan shug'ullanganman bu narsadan. Bolaligimdan dutor chalganman, raqsga qatnashganman. Necha davlatlarni ko'rganman o'sha kichkinaligimdan boshlab ko'rganman. Raqsim bilan oltin medallar olganman. 7-chi sinf bo'lganligimda teatr gastrolga borgan Dushanbaga. Gastrolga borishganda men bularni spektakllarni ko'rib, chunki Ikrom pullar bilan birga borganlar-ku endi. Onamni akalarini xotinlari Ikroma Boltayeva, rahmatlik. Shunaqa qilib men raqsni qo'ydim-da, keyin dramaga qarab ketdim. Vaholanki, dramada menda baribir ishtiyoq bo'lgan ekan, chunki maktabni ko'rgilarga qatnashardim, o'zim ssenariy yozardim, o'zim o'ynardim, sahnalashtirardim. Bu narsa bo'lgan, lekin raqs ustunroq edi mendan. Juda ham endi tura olmasdim, raqssiz tura olmasdim de. Keyin bu kuchlilik qildi. Keyin aytdimki, "Yo, endi dedim, Toshkentga boraman deb, bu qizingni bergin bizaga. Bu qizing san'atkor bo'ladigan qiz" deyishgandan keyin quloqimga buni quyib oldim, zira qilib osib oldim. 3 yil davomida qo'ymadim, ketaman, ketaman, ketaman qilib. Oxiri keyin o'sha Tojikistonni vazirligini, madaniyat vazirligini yo'llanmasi bilan bu yerga kelib o'qishga kirib, juda ham o'qishimdan ham, ustozlarimdan ham juda xursandman, chunki haqiqiy o'qishlar bo'lgan, haqiqiy bilimlarni berishgan. Men afsuslanmayman, qayerga borsam savol berishadiki, agar san'atkor bo'lmasangiz, kim bo'lardingiz, kim bo'lardingiz? Agar san'atkor bo'lmasam, balkim huquqshunos bo'ladim, chunki ozgina menda qattiq qo'llik nimalik bor, lekin uni qila olmasam kerak deyman, chunki san'atimsiz baribir yasha olmayman. Mana shu yoshingizgacha ko'plab rollar ijro etgansiz. Mana shu rollaringizni orasida o'zingizga ishonchsizlik paydo bo'lib, shu rolni ijro etishdan xohlamayman degan paytlaringiz bo'lganmi? Avvalo har bitta rol bizaga qandaydir bir qadrli bo'lib qoladi. Chunki oylab ishlaysiz u rol ustida, o'sha partneringiz bilan ishlaysiz. Undan keyin bitta narsa bor san'atda, bizani san'atimizda, aktyorlik mahoratida. Ampula degan narsa bor. Ya'ni masalan, ba'zi bir rol menga to'g'ri keladi, ba'zi bir rollar menga to'g'ri kelmaydi. Ya'ni mana yuz tuzilishimga, to'g'rimi, dunyo qarashimga to'g'ri keladigan, to'g'ri kelmaydigan rollar bo'ladi. Soqov ritsar degan bir spektakl qo'yilgan bizada. Juda men yosh edim. Birinchidan kelishim bilan qaroqchilarda Amaliyani o'ynaganman. U ham menga ozgina nimaroq, uzoqroq mendan, chunki mana yuz tuzilishlarim millilikka xosroqda. Xo'p, Amaliyani hamma qizlarga Bahodir aka yo'ldoshi berganlar, hammamiz konkurs deganlar. O'ynaganmiz, 7 ta qiz ichidan 3 tamiz o'ynaganmiz. Men ham endi o'ynagan, birinchi katta rolim bo'lgan teatrda. Lekin mana shu Soqov ritsarda Janetta degan bitta rolni menga berishganda, men shu rolda hali hech o'zimni qolipimni topolmaganmanda. Mana shu kiyimni ham kiyaman, parigini ham taqamiz, nima qilamiz, sahnaga ham chiqamadi. Yo'q-da, zo'rg'a o'ynayman, zo'rg'a o'ynayman. Yana bitta mana shu yoshimda bitta spektakl bor bizada, Tanho yulduz 1 ko'rganmisizlar? Tanho yulduz spektaklini ko'rganmisizlar? Jamshid akam o'ynaganini. O'sha yerda kundoshni o'ynaganman. Muqaddas Xoliqova bilan kelamiz, kundoshni o'ynaganmiz. Tanho yulduz 2 ni yozishdi. U yaxshi edi. Ikkita kartinada chiqadi, ishini qiladi, u bu qiladi, nima qiladi, esda qoladigan epizodda chiqaman, ketaman. Endi Tanho yulduz 1 da kundosh bormidi? Tanho yulduz 2 da ham kundoshni chiqarish kerak-ku. Rol yo'q. Farhod Abdullayev o'ynaydi, Abdurayim o'ynaydi, men o'ynayman. Birinchi kun o'yin chiqdim. Shuni tomoshabinning oldiga borib, mana shuni salom qilishimiz kerak-ku. Boshimni ko'tara olmayapman. Chunki rolni o'zi yo'q. Nima qilayotganligimni bilmayman. Chiqdim, kirdim, chiqdim, kirdim, bo'ldi, tamom. U ham nima qilyapman, opa, bilmayman dedi Farhod ham. Aytdim, "Men ham nima qilyapman, bilmayman" dedim. Kirib aytdim, "Meni yozmanglar, iltimos shunga.
من یاشمگی هم تاره کمیده من اویل اپ من خلقون آلداری چکم نمکل اپ من اویل اپ من دادم ده من شرقه من شرقه اکتا حیاتم ده با اینه کچکن اپیزود لیکن او کتا روله ده شو اکتا رول منگه معقول چشمگن حیاتم ده لیکن قاگن همه رولارم نیخش کرو من تلویزر دگه رولارم نیم یخش کرو من تیاتر دگه رولارم نیم یخش کرو من کنو دگه نیم یخش کرو من چونکه اولار هم از من بولم Siz teatr sohasini, san'atkorlikni tanlaganingizda ota-onangiz, oilangizni munosabat qanday bo'ldi? Keyinchalik oilaviy faoliyatingizda bu sizga qanday ta'sir ko'rsatdi? Umumiy so'z bilan aytganimda, oila va teatr munosabatlariga to'xtalib o'tsangiz. Javob uchun oldindan rahmat. Bilasizmi, mana shu g'anakalar, Azamovlar, ana bir nechta shunaqa katta aktyorlarimiz bizani institutlarni bitirmasdan bir qanaqadir kollej texnikumlar bo'lardi oldin. Texnikumlarni bitirib, san'atkor bo'lib ketishgan. Bir guruh ko'pchilik bular Samarqandda. Shularning ichida Samarqandda meni otamam o'qimay turib, pomrej bo'lib ishlaganlar teatrda. Ya'ni o'sha Shukur akalar bilan, Ikrom akalar bilan ishlaganlarda 11 yil ishlaganlar. Endi onam yolg'iz qiz bo'lganlar, farzandlar tug'ilganda endi o'sha sharoitda ishlash juda qiyin bo'lgan. Qishloqlarga ketishardi, eshak aravalarda bular qolib ketaverardilar uyida bola bilan-da. Shu bilan otamni teatrdan chiqartirib olganlar. Ishlamaysiz deb. Yo men, yo teatr deganlar. Shunaqa qilib otam ketganlar. Endi bu otamni xohishlarida san'atkor bo'lmagan-ku. O'shaning uchun ular farzandim bo'lsin deganlar. Menga yo'l yo'q, onam yo'q deganlarida ham yo'q bo'lmaydi bu deganlarida ham otam yo'q shuni arz qilaman deb turib olganlarda bu o'zi zo'r bu yerda hamma yoqda chiqsa konsertlarga chiqsa nimaga qo'ymaysan qo'y bolangni shu sohada ketsin maktabda zo'r o'qiyman a'lo bahoda o'qiyman ular doktor bo'lsin chunki hamma opalarim akalarim hammasi meditsina xodimi bo'lishganda bu ham shu meditsinadan ketsin deganlar onamda men xalatni ko'rsam qaltirardim qo'rqib o'shaning uchun menga meditsina hech ham kerak emasda hamizgacha ukol qilsak ham man bundoq qilib turamanda qaltiraman bunaqa endi bo'ladiyu bir kimdir qattiq nimaroq manda bu narsa bo'lmaganda shunaqa qilib xo'p bo'ldi san'atkor bo'ldim boshqa bo'ldimi endi uzoq vaqt xohlamadilarda keyin o'zlari judayam yordam berdilar onam o'zlari bu musofir yurtida birovdan kam bo'lmasin qiz bola yo'qchilikdan nima qiladi qiynaladi deb shu nima bo'lsa menga mana shunaqa qilganlarki har bir oyda man boraman tojikistonga bir oyda o'zlari kelib xabar oladi vaholanki tog'amni qo'lidaman ikrom opani qo'llaridaman deb xudoga shukur yaxshi o'zimni kursdoshimga tegdim turmush qurdik uch nafar farzand bor o'nta nevara bor to'rtta avarat ko'rdim mana hammasi yaxshi mana shu qizim pedinstitutda o'qiydi degan qizim rosa teatralniyga kiraman deb turib oldida o'zim qiynalganim uchun shu sohada qiyin juda qiyin ham oilani ham san'atni ushlash juda qiyin man oddiy bir oilaga kelin bo'lib tushganman dehqon bo'lgan qaynatam qaynonam uy bekasi bo'lganlar shu oilaga kelin bo'lib tushganman endi o'shalarga manzur bo'lish kerak lekin man shu oilam mustahkam bo'lsin deb harakat qildim faqat ijodim bo'lsin dedim faqat kinoga ruxsat yo'q edi manda teatrga ruxsat berganlari uchun xudoga shukur deb faqat teatrda ishlaganman shu televideniyada ishlaganman endi erkak kishini qizg'anishi baribir bo'ladi endi man tushunmaganman masalan shu qizim umidani kuyovim nima uchun onangiz yo'lidan ketmagansiz dedi agar man bilganimda edi oldindan kuyovim ruxsat berishini taqdirda bu albatta shu narsani qilardim teatr hayot maktabi deydi siz uchun teatr nima va u sizga nima bera oldi teatrni tushuna bilishni o'zi bir san'at deb bilaman man teatrdan ozgina chetlashgan paytim bo'lgan oilaviy sharoitim tufayli ozgina chetlashganman o'sha uch yil davrida man o'yladimki man hech kimman vaholanki tojikistonga borgan bo'lsam otam insult bo'ldilarda ko'zimga hech narsa ko'rinmadi deb ketdim yo'q yo'q teatr ham ko'rinmadi hech narsa ketdim bizda to'rtta qiz bo'lsak to'rtta qiz hammamiz har qayoqda yerda edik birinchi bo'lib borgan man bo'ldim lekin teatr bo'lmaganligi uchun
من حیاتم ده هیچ خاکی قوانش خامد خساب. او چیل ات کنن که گن جد جد یمان بودم. جدا یمان بودم کسل بوله وردم شبلن کسل بوله وردم تئاتر دب کسل بوله وردم که گن آتام ات لکم سعی آخفت خبر ما سعی کت کندل آپالرین که گن کت کندل دی قایت کندم قایت که گن نه که گن یه نیم بلکه یوش لقلا بوش خدرگیت میترد تئاتر تجرب کت کندر من که گن یه نیم تئاترم گیافش ترب یه نیم اون برابر کوچن بیارب ترب اشلگیم خدرگیت تئاترم نه تئاتر من چون خامه نرسه، خامه نرسه. حتی که عائلم داشتن خیلی گپم بگن، این طور با ایرکشن بلکه براش که در، بو تئاتر نبرنچ ورینگ خویده، عائلان اکنچ ورینگ خویده دیگه گپ لیم بگن عائلم ده. این ده تئاتر نبرنچ ورینگ خویب عائلان اکنچ ورینگ خویب تر من عائلم چتلا خویگنم یا عائلم بالرم ده حتی که برای باختر خویگنم یا برای لب گسترال کیسم چکال آگم بلم بریشتر بالام بلم اکیشتر بالام بلم من افکت کم پیتلرم بگن ازم بلم برگه بدایم خیلنم قرارلر خوردلر لیکن ازم بلم آلو یوردم قندر شو بالن مهرنه اکیگه بولشنه خاخلم استم سوزلردن بیت تا التماس برنچدن شو یشیدکن یورتمزگه شو وطنمزگه وفادار بولش شونچلیک یوشلارمز جهانگه چیکیب اوزبکستاننی ترغیبات قیلیب کلیشیپتیمی کوکلرگه کوتاریب کلیشیپتیمی سنعتیمیز بیلن سپورتیمیز بیلن نیمه بولسا هر تومونلاما یوشلارمز جودا ایلغار بولیب کتیشیپتی جودا فخرلانیمیز بیزه حتتاکی من آیتامنکی بیزانی پایتلارمزده شو نرسالار بولمگن ها اوزیمیز داورمیزده بیزده هم بولگن اندی شو نرسالار لیکن حاضر سیزلرگه جودایام شرایط کوب شو شرایطدن فایدالانیب لیکن اوشا بایگی آیتگانیمدک اوز حسلرینگیزنی خوشینلر اوز کسبلرینگی من چرایلی کسبنی ایگالیاپسیلر خلق بیلن بیرگالیکده همیشه بیرگالیکده بولادیگان کسبنی ایگالیاپسیلر عقل فراستلی کسبنی ایگالیگانسیلر توغریمی ایبراتلی کسبنی ایگالیگانسیلر انا شو وفادار بولیشنی یخشی بیتیریب استازلارنیهم قدرینی کوتاریب باشینی بوکمیدیگان قیلیب کوتاریش کیرک مهرلی انصافلی بولیب یتیشینلر айтишадики мен сиздан кенг осмонларни сўрамадим аслида менга бир қариш ер бўлса ҳам бўлаверар даркор эмас ким хоб зарбоб атласлар ҳам дуру гавҳарларсиз кўнглим тўлаверар фақат биздан меҳрингизни аямангиз ўткинчидир ўтар дунё ўтиб кетар моли дунё шон шуҳрат ҳам қўлдан кетар سیز اوز نشا بزن گدا بلسنگز خم سونگ منزل خم بیت یلدن کتر فقط بزدن میخرینگز نه ایمنگز